xalqaro mehnat tashkilotlarining ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda 218 milliondan ortiq bolalar majburiy mehnat qurboniga aylangan. Shundan 89 million nafari esa hozirgi kunda xavfli va zararli ishlarda mehnat qilmoqda. Yangi tahrirlanayotgan konstitutsiyamizda esa bolalarning sog'lig'iga, jismoniy, ruhiy, aqliy rivojlanishiga va ularning ta'lim olishiga xavf soladigan har qanday mehnatga taqiq qo'yilayotganligi bu kelajak rivoji uchun katta hissa qo'shadi albatta. Ushbu siyosiy jarayonga men befarq emasman va sizni ham shu referendumda faol ishtirok etishga chaqirib qolaman.